Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamyurtlarim, ham shaharlarim. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. 2021-yil 11-iyun haftaning juma kuni. Oqtepa ko'chasi eski bu qism ko'chasi hokimiyatda oldida bayram bo'libdi. Yollar yapılgan her taraftan hakimiyet markazı maydan tarafı da bayram bulaydı. Yaşlar için konsert utkazmakta özümüzü bulunurdu. Mahalli sanatkarları koşu gaydık, koşu güleşmakta. Yaqında Anvar Sanayev keladi degan gapim bor ekanmish. Mish-mishlarga qaraganda. Aziz musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabborov. Samarqand viloyati Bulung'ur tumani. Oqtepa ko'chasi. Eski bu qism ko'cha. Oqtepa ko'chasida yangi qurilayotgan savdo majmuasi hali bitmadi. Mashina sozlaydigan Moyka xonim. Xususiy bog'cha. Xususiy bog'cha. Частный детский сад. Moyka xona açılgan karşı yollar asfalt qilingan lekin ikkita mashina ba'zir sig'adi. Protiv dvijeniya kelgan payti ikkita mashina eniga ba'zir sig'adi. Sig'maydi ham daje desam to'g'riroq bo'ladi. Farabi ko'chasining davomi. Nilsaxonan oltin bulung'ur ko'chadan tutash bo'lib o'tgan ko'cha. Azobini ochlarimcha ko'chaga ko'p chiqa olmayapman. O'zimni shaxsiy ishlarim, uy ishlarim bilan, ba'zi bir muammolarim bilan bo'lib video olishga vaqt bo'lmayapti. Hozir ham ish yuzasidan Bulung'ur markazidan qayd etganligim uchun shu Papuchi Oqtepa ko'chasini videoga olib o'tayapman. Keyingi videoda shu Bulung'ur tuman hokimiyatining markaziy maydoni oldida davlat xizmatlari markazi binosi oldida shu konsert berilayotganligi to'g'risidagi yoshlar uchun berilayotgan konsert to'g'risidagi shu videoni ham qo'yaman inshaalloh. Bu videodan keyin Oqtepa ko'chasi eski bu qism ko'cha. Aziz obunachilarim, kim kanalga mehmon bo'lgan bo'lsa, kanalga podpisatsiya bo'lmagan bo'lsa, albatta kanalga podpisatsiya bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Videolarimiz yoqsa, videolarga kommentariya qoldirib, like bosib qo'yishni esdan chiqarmaymiz, unutmaymiz. Oralık köçe kimge tanış, kimge nol tanış. Esen Turdiyev ile bulgun tutuş köçe, oralık köçe. Zarda günler ısık. Abid vaxtı.
hava harorati internet bo'yicha 38-39 ko'rsatibdi, ja borsa 40 ta. Lekin bu to'g'ri emas deb o'ylayman. Bu o'zimning shaxsiy fikrim. Chunki deganda samun deyli haqiqatda 40 gradusdan yuqori issiq bo'libdi. 45 va undan yuqori bo'lgan havo harorati kuzatilyapti. 45 gradus bu abit vaqtda bu odatiy hol. Internetga kirsa 38-37 ko'rsatadi. Bu bo'lmagan gap safsata. Chunki deganda 40 gradusdan o'tgandan keyin davlat ishida ishlayotgan ishchilarga, umuman zavodmi, fabrikami, sexmi, umuman ishchilarga, ishlayotgan ishchilarga oylik maoshidan tashqari qo'shimcha issiqda ishlaganligi uchun havo harorati o'ta yuqori darajada bo'lganligi uchun va yuqori haroratda ishlagani uchun, issiq sharoitda ishlagani uchun kompensatsiya to'lanishi kerak. O'sha kompensatsiyani to'lanmasligi maqsadida internetlarimizdagi ob-havo ma'lumotlari noto'g'ri deb hisoblayman. Bu mening shaxsiy fikrim. Havo haroratini hech qanaqa to'g'ri ko'rsatmaydi. Abitda 45 gradusdan ziyod bo'libdi. Issiq. Internetga kirsang 38-39 ko'rsatadi. Aziz obunachilarim, kim bulunurdu xayridan, kommentariyaga yozib qoldiramiz. Va men videoga olmagan bulunurdu boshqa mahallalari, ko'chalari bo'lsa, o'sha haqda ham kommentariyaga yozib eslatma qilib qoldiramiz. Inshaalloh vaqt bo'lsa, nasib qilsa video olishga harakat qilaman. Aziz obunachilarim, kanalga yangi kirganlar bo'lsa, kanalga obuna podpisatsiya bo'lishni unutmangizlar. Bapar qanday? Sog' bo'lasizmi, charchaysiz? Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri. Oqtepa ko'chasi. Birinchi sektorga qarashli. Eski bu qism ko'cha. Bu Oraliq ko'cha ham Islom Turdiyev ko'chasiga tutash kichkina Oraliq ko'cha. Bu meni sinfdoshim, Xurshid sinfdoshimning uyi hovlisi. Ayasi bizardi. Birinchi boshlang'ich ustozimiz bo'ladi. Nasiba ma'lum. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana azobini ochlarim. Eski bu qism ko'chasidan, ya'ni Oraliq Oqtepa ko'chasidan